Barchaga salom, Philips kompaniyasidan 8243 chang yutqichi, to'liq muhrlangan havo filtrlash tizimi 99% dan ortiq nozik changni, shu jumladan polen hayvon juni va changlardan himoya qiladi. Bu allergiya bilan og'rigan odamlarga, shuningdek, poklik va gigiyenani talab qiladigan insonlar uchun juda mos keladi. Filtrlash darajasi HEPA 13 ga teng. Chang yutqich turi quruq tozalash uchun chang yig'uvchi xalta, chang idishining hajmi 3 litr, shovqin darajasi 77 dB, kafolat 2 yil ishlab chiqaruvchi, mamlakat esa Niderlandiya.